Yo, what's up do'stlar, qandoqsizlar? Bugun mana video olamiz Minecraftda. Hozir o'yinda kiryapti. Biz Oniblokda o'ynaymiz. Yonimda Ali do'stim bor. O'zbekcha gapir, men do'stim sen deb gapirma. Sen do'stim, mening do'stim sen. Sana endi birinchi videom bu 2025diki. Anda. Buning kanali qanaqa edi? Nima edi? Rekord. Rekord kanaliga obuna bo'ling. Rekordmi? Rekord. Rekord taxdi. Adashmaydi. T bo'la. Hacker emasmi Ali? Hacker rekordmi? Buni aytdimmi? Hacker maniki, hacker. Mana. Hacker. Mening dunyom Oniblokda. Ye, otalari nima? Nima bo'ldi? Ko'rsataymi? Ana. Ana sunduq miya qaranglar qancha narsa. Minecraft kuchaytiraman men. Mana ikkita ajdarhoni yutamiz. Agar shu bugun bo'lsa, bir 3 ta qismi bo'ladi. Yo'q, sen buncha kuchayib ketding, tez paltarlarni. Sen endirga bo'ldingmi? Ha, Qayda o'lding anaqani obsidianlar? Obsidianni o'zim oldim qadar bo'lsa. Sen bilamasan. Krisa craftingni o'yin. Craftingni o'yanim to'g'ri gap, lekin craftingni o'yanim yo'q. Ana, Men Telegram ochaman, menda Telegram kanal ochishim kerak. Mayli, yo'q, hali. Ishlab ketsa, mana ishlab ketsaydi o'zi zo'r bo'ladi Telegram. Telegram kanal ochaydim men. Mana elitragacha bu. Bir xillar elitraga uchishni bilmay sizlarga men o'rgatsam. O'rgat. Men bilaman. Elitrani toqasiz. Ana bunday turgan vaqtda ikkita sakrash tugmani bossa, qanotlar ochiladi. O'sha payt bitta mana bunday qilib bosib uchadi. Ye, o'lgansan. Ye, otalariga ukalarday bo'lib ketdi. Ha, короче, topiladi elitra, faqat nima topilmabdi, raketa. Endi ham bir marta tushib qoldi, 64 ta. Hozir biz yana kavlaymiz. Chiqsa, men nomerim senga bormi? Ha. Bo'lsa be. Keyin beraman. Necha edi bilasanmi? Bilmayman ana shu. 77 230. Keyinroq beraman. 26 88 adashmasam shu. Meni ham nomerim bormi? Sen nomerim bormi? Ochaman. Ana bu kelibdi-da menga. Ana bu. Xabar kelmabdi menga. Xabar kelarki. Mening skinim hozircha yo'q. Men skin yaratmoqchiman. Skin yaratib o'yinmanmi? Sening skining o'zingga o'xshamaydi. Men yaxshiroq skin yaratishim kerak. O'zingga o'xshaganmi? Nima bo'ldi bu? Kechirasizlar. Etini nima zaryatim kam qo'ygan, video olib dedim. Shuning uchun men bu kamayib ketdi. Hozir zaryadkaga qo'yib o'ynayman. Hozir. Mana zaryadkaga qo'ydim. Mayli. Mana do'stim ketobdi uyiga. Mayli obunachilar. Mening kanalim bilan do'stim kanaliga obuna bo'lasizlar. Rekord kanali bilan Hacker kanaliga obuna bo'linglar. Bizlar bir narsa aytib o'taylik, bizlar haqiqiy hacker va reker emasmiz. Shunchaki nima nom topolmaganimiz uchun shunday deb qo'ydik. Mening kanalida ko'pincha shortslar chiqadi. Endi Minecraft qo'yamiz, Minecraft yo'nalishiga nima qilamiz? Hammasiga like bosib borasizlar degan umiddaman. Lekin rekord bilan hackernikiga o'xshamaydi bizaniki. Uni ularniki u hacker, biz meniki hacker. Meniki T bo'ladi, uniki hacker R bo'ladi. Buniki R nima edi? Maqtanchoqlik qilish to'xtat bo'ldi sanzur. Chop. Ayni chaqirib deydilar. Sen balani yersan. Xohlasam o'tiraman, xohlasam qolaman. Ha, mayli, ketdim. Obunachilarning fikri. Obunachilarning fikri bo'lsa. Otimiz faqat ikkalamizga ham T dan boshlanadi. Hacker T ga tugaydi-da. T ga tugaydi-da. Ikkalamizniki. Savodsiz. Ularniki Hacker. Hacker. T'si yo'q. T'si yo'q ularga, bizga bu. Shuning uchun bizaniki boshqa xil. Obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib. Endi videoga chiqamiz. Ko'p daryoni bizani ham chiqar. Mayli, hali. Mayli. Blup. Mana Ender jemchugam bor. Hozircha pishirilganini topishim kerak. Ajdarhoni yo'q qilish hozircha bizning maqsadimiz. Agar ajdarhoni yo'q qilolmasak, bu videolarda harakat qilib ko'ramiz. Blup blup blup. Nezirga ham o'tib kelamizmi bir do'stlar? Hozir. Tam bitta J, 3dan 4ta endi. Nezirga bir o'tib ketishimiz kerak. Elitra albatta bularni olib qo'yamiz. Bu kerak. Al dragonni urishimiz kerak. Bu ham kerak. Mana bu qilich toshni kerak. Va bu kerak, mana bu kerak. Ketdim men. Epic sahna. Blup. Hozir chiqaman. Ye. Ye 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 ye. Chiqqanimdan o'ldimki man. Salikim. Qotishlar. Man bir blok kavlayman degandim, bular hujum qilyapti. Hassilarni ham bir. Opalarim. Ye ye ye. Ah ko'rma. Bir 64 ta blok kerakda. Ender Dragon oldiga chiqqan vaqtimiz endi bloklar ko'p kerak bo'ladi. O'zi og'dan to'plaganimizcha otini mayli ularni ham esimdan chiqdi. Endermenlar bosh og'riq qilib taylaydi endi. Ender Dragonni ham oldiga o'tiramiz, o'tamiz hali. Ender Dragonni o'ldirishimiz kerak. Menimcha qiyinroq bo'lsa kerak shu Ender Dragonni o'ldirish endi. Nega sizlar kuchaygan deb o'ylabsizlarmi? Men bu videodan oldin yaxshigina kuchaytirib oldim. Endi zerikkamdan o'ynayman mana. O'zi avval oddiy o'ynas edim Minecraft, keyin YouTube ochdim mana. Avval YouTube ochuvdim, endi ancha video qo'yilmadi, chunki vaqtim yo'q, maktabga ketaman mana. Shuning uchun video qo'yolmadim. Hozir mana endi video chiqarib turamiz, karakul endi. Mana mana. Men ham Telegram kanal ochaymi deyapman. Sizlar agar xo'p desangiz ochaman Telegram kanal. Yozinglar kommentariyaga. Lekin bir narsani unutmanglar, like, obuna hech qachon esingizdan chiqmasin. Aka ketdimi? Mana ukam ham keldi oldimga. Cho'g' bo'yi. Mana blok olib keldik. Endi buni nimaga solib qo'yish kerak? Hozir ukam kelgan oldimga chop o'yga. Aka. Ha. Mana Ender ko'zda oldik. Ramkalar ko'p tushyapti, lekin shu ko'zidan kam tushyapti-da. Yana ramka ko'zdan yoqsam, Ender Dragon olib portal ochaman. Ye opalarim. Elitra kerak. Elitraga uchish uchun firewall o'zi kamroq tushdi, o'zi qildan olishni bilmayman firewall. Fireball nima, raketa. Adashdim. Kechirasizlar. Mana Endermanning ko'zi ham tushdi. Pishirilgani yo'qmi? Pishirilgan tushishi kerak edi. Yo, o'zimiz yig'amizmi? Nima kerak? Blaze. Blaze'ni qayerdan olamiz hozir? Portal bor, hozir oqtarib yurish yoqmabdi-da. Yig'ila qolsa ham. Qani edi? Bu qo'yamiz. Нормально yig'ib qo'ydim mana. Blaze'ning Blaze pishirilgan tushsa edi. Zo'r bo'ladi. 1, 2, 3, 4 bo'lsa 5, 6, 7 ta. 7 ta ramka tushsa, 7 ta keyin ko'z tushsa, 7 tami bir nechtadir tushsa-da, farqi yo'q. Tushsa bo'ldi. Lekin ko'p tushsa. Dragonni olay, portal kerak menga. Sizlar like bosib qo'yinglar.